2022 yıl, 12 ay, 365 gün, 8760 saat. Bu vaqt Cambridge o'quv markazi o'z maqsadlariga erishishi va insonlar hayotini o'zgartirish uchun berilgan imkoniyat edi. Biz bu yil davomida o'z oldimizga katta maqsadlar va aniq rejalar tuzdik va ushbu rejalarni amalga oshirish yo'lida kuchli va professional jamoa yig'dik. Bizni bu yo'lda ichimizdagi olov va insonlarning hayotini o'zgartirishga yordam berish hissi bir daqiqa ham tark etmadi. Bu yil Cambridge o'quv markazida juda katta o'zgarishlar va yirik loyihalar amalga oshirildi. 2022 yilgi Cambridge energiyasini his etmoqchimisiz? Qani, ketdik. 2022 yil Cambridge o'quv markazi eng zamonaviy sharoitlarga va yuqori ingliz tili atmosferasiga ega o'zini 8-chi nozik filialini ochdi. Dastlab filial binoning faqat 2-chi qavatini egallagan bo'lsa, hozirda filial 2 barobarga kengaytirilib, yuqori 3-chi qavat ham nozik filialga qo'shib olindi. Bundan tashqari Cambridge o'quv markazining Darxon filiali ham 2 barobarga kengaytirildi. Va Cambridge Drujba filialida ham yangilanish ishlari olib borilib, yangicha ko'rinish keltirildi. Endi navbat esa o'quvchilarimizning natijalariga. O'tgan yillar kabi 2022 yilda ham Cambridge o'quvchilari yuqori natijalarga erishdi. Ya'ni IELTS imtihonlarida 8.5 ballgacha bo'lgan natijalar qo'lga kiritildi. Bir necha o'quvchilarimiz Yevropa va Amerikaning top universitetlariga umumiy qiymati rekord summadagi 1.5 million dollardan oshiq grantni yutishdi. O'quvchilarimiz har tomonlama rivojlanishi uchun ushbu yilda 150 tadan ortiq bepul speaking club, Cambridge trainings, academic trainings, Cambridge trips va IELTS clublar tashkil qilindi. Shuningdek, Cambridge o'quv markazi an'anaga muvofiq ravishda kelajak yoshlar nomli 1 milliard 200 million so'mni tashkil etuvchi grantni e'lon qildi va yil so'ngida Noza va Darxon filiallarimiz uchun ham umumiy qiymati 270 million so'm bo'lgan grant loyihasi ham yo'lga qo'yildi. Navbat esa marketingga. Bu yil Cambridge o'quv markazi ko'pchilik orasida shovshuvlarga sabab bo'lgan va katta miqyosda amalga oshirilgan EBD taqdimoti o'tkazildi. Ushbu EBD taqdimoti Cambridge o'quv markazi o'zining 8 yillik tarixdan so'ng o'z logotipi va tashqi ko'rinishini butunlay yangiladi va zamonaviy ko'rinishga o'tdi. Yana bir asosiy yutuqlardan biri Cambridge YouTube sahifasi 100 ming obunachidan oshdi va maxsus qo'shnoqka bilan taqdirlandi. Xuddi shuningdek, Cambridge Instagram sahifasi ham 150 minglik marani zabt etdi va O'zbekistondagi eng mashhur va yirik media loyihalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydi. Cambridge yil davomida ijtimoiy tarmoqlar orqali dunyoning turli xil nuqtalaridan millionlab insonlar kuzatib borishadi. Yangi bekat o'quv bo'limi. 2022 yilda o'quv bo'limida bajarilgan eng katta ishlardan biri bu gibrid ta'lim tizimiga o'tilganligi bo'ldi. Cambridge o'quv markazi O'zbekistonda til markazlari orasida ilk bor gibrid ta'lim tizimini yo'lga qo'ydi va hozirda bizning o'quvchilar ham onlayn ham offline tahsil olishmoqda. Shu bilan birgalikda gibrid ta'lim platformasi doirasida Cambridge Coin tizimi ham ishga tushdi. Bu tizim orqali hozirda o'quvchilarimiz munosib rag'batlantirilmoqda. IT bo'limida ham yangiliklar ko'p. Bu yil Cambridge Students platformasi yangilanib, takomillashtirib borildi. Platformada o'quvchilar uchun juda ham ko'p qulayliklar yaratildi. Tez kunda esa mobil ilova, ya'ni Cambridge app taqdim etiladi. Yuqoridagi yutuqlarning ortida esa albatta tajribali, professional va o'z ishini sevuvchi jamoa turibdi. Biz bu yil HR bo'limiga alohida e'tibor qaratdik va jamoani har tomonlama rivojlantirishni boshladik. Hozirda Cambridge o'quv markazida 250 dan ortiq xodim faoliyat olib bormoqda va ushbu yil mobaynida jamoa uchun 5 ta yirik team buildinglar tashkil qilindi. Shu bilan birga o'qituvchilar uchun doimiy ravishda xalqaro toifadagi mutaxassislar tomonidan treninglar o'tkazilishi ham yo'lga qo'yildi. Yana bir asosiy yutuqlardan biri Cambridge o'quv markazi bu yil HR Tech konferensiyasida o'quv markazlari orasidan ilk bor Da Vinci mukofotini qo'lga kiritdi. Bir so'z bilan aytganda 2022 yil Cambridge uchun chinakamiga impossible is possible yili bo'ldi. Biz ushbu yilni yakunlar ekanmiz, bir gapni ishonch bilan ayta olaman. Cambridge o'quv markazining asosiy qadriyati halollik, mas'uliyat va professionalizm bo'lar ekan, biz doimo sifatli ta'lim berishda, o'z ustimizda tinimsiz ishlashda va yangi-yangi loyihalarni amalga oshirishda to'xtamaymiz. Bizni oldinda buyuk ishlar kutmoqda. Bu esa boshlanishi. Cambridge. Impossible is possible.